Arzon bahoda срочный uchastkamiz sotilajak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, bizlar hurmatli obunachilarimiz, sog'misizlar. Shu ko'rib turgan uchastkamiz срочный arzon narxda, шикарный bahoda sotilajak. Ro'za Ramazon oyida shunday arzon, шикарный baho, скидка bilan sotilajak. Shunday videomizni bir chiroyli layk bosib, yaqin bir jigaringizga tadbirkorchilikni boshlama, biznes boshlama, shunday bir zo'r lokatsiya, zo'r точка место kerakdan jigaringizga tashlab qo'yasizlar. Bir движение to'xtamaydi deb F80 yo'lini bo'yi, To'rtko'l tumani, bu yerlar Ilish deb aytiladi, yana aholi yashash punkti полный. No biznes, no движение ishlayman desangiz ham yeri shu inshaalloh. Xo'p, bu yerni egasi срочный arzon narxda sotajak, yana shunday yeri. O'zi ishlataman, o'zi shu yerda bir magazin, bir narsa ishlataman deb mustahkam etib ishlagan, даже narsani fundamentini 32 lik armatur bilan ishlagan. Полный hammani 32 lik armatur bilan, подушка sini ham qalin etib, hammani mustahkam etib, o'zi ishlataman deb, bir narsa ishlataman deb mustahkam etib ishlagan. Hammalarini beton bilan qalin etib qo'ygan. Orqa tarafida katta zekash bor. 20 metra, 12 metr ekan ichi. Kelishgan narxda срочный sotajak, pul zarur dedi. Bunday narsa 20 metr mo'ljallagan, buni 12 metr mo'ljallagan. To'rtko'l tuman, F80 trassa yo'lni bo'yidan kirib kelyapmiz. Bu yerda движение to'xtamaydi aytganimdek, zo'r lokatsiyada, xudo xohlasa, 2 sotik yer. Orqa tarafi yana. Orqa tarafidan o'tadigan bo'lsak, orqa tarafida katta zekash bor. Nov ishlataman desangiz ham, bular masalan, nov baliqxona tasmi, kafe tasmi, zo'r место, zo'r lokatsiya, xudo xohlasa, endi bular topchalarni tashlab berasiz. Endi bu yerda yana katta zekash bor, yana zo'r место. Endi bu ham kichkina yer ham shu yer bilan. Xo'p, bahosini keladigan bo'lsak, bahosini ham qimmat aytmadi. Ro'za Ramazonida kelishib beraman, o'lmas dedi, pul zarur dedi. Va bu aytilgan baho sotilmaydi. Xudo xohlasa kelishib beraman dedi. Bahosini keladigan bo'lsak, bahosi 20 ming aytilib turibdi. Va bu aytilgan baho sotilmaydi, kelishib qaytib beriladi. 20 ming dollar aytilib turibdi. Xudo xohlasa, xohlagancha pul so'rayverasiz. Xohlasangiz 1 so'm so'rang, xohlasangiz 10 so'm so'rang. Kelishib pastda nomerlarni qoldiraman, egasining nomerini, kelishgan narxda arzon beriladi, xudo xohlasa. Mana bu yerda 80 yo'lini. Bu yerda ko'pir bor. Shundan hozir kelib kelishni ham ko'rsataman. Mana shu здания miz. Juda ajoyib, juda ajoyib lokatsiyada, juda ajoyib место, xudo xohlasa, bemalol telefon aytib bosib beraversa, xudo xohlasa. Место ham zo'r. Yerdan парковка si ham katta, yana место yerda bu yerda yo'l движение to'xtamaydi. Bu yoqdan ketsangiz, to'g'ri ketsangiz, oldingi eski eksavod bor, navli, ya'ni ek pishadigan eksavod bor eski. O'shani to'g'ri ketsangiz, shunda eksavod bor. Xudo xohlasa, hozir bu yoqdan kirib kelishni ham yo'ldan turib F80 yo'ldan ko'rsataman, xudo xohlasa. Yana bosib beraverasizlar, pastda nomerlarni qoldiramiz, срочно bog'lansizlar.